Barchaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan shunchaki Minecraftda survival qilamiz va iloji boricha olmos topishga harakat qilamiz. Olmos topsak, undan ham ko'p olmos topishga harakat qilamiz. Va unday bo'lsa videoni boshlaymiz. Hop, короче, выживание boshlamizmi? Да, конечно. Красавчик, давай. Mandara qo'ylaman. Давай, men boshqasini qo'ylaman. Xalaq berma. O'zi kanalga anchadan beri video qo'ymay turdim. Uydagi Wi-Fi qopib, o'shaning uchun qo'ya olmadim. Shuning uchun kechib qo'yasizlar. Hozir do'stimnikida birga video olyapmiz. Ulanib. Qanaqa? Daraxt ekib qo'ydim. Tabiat uchun foydali. Hop, bir kanalni maqtab qo'ying. Ha? Bitta kanalga reklama berib, reklama. Ha, do'stlar, aytganimdek, eng yaxshi kanallardan biri. Adashmasam, I lost my account. Короче, qandaydir so'zlar. Aytgancha, boy va kambag'al olamizmi? Biror kun olsak kerak. Agar shu videodan 100 ta like va 100 ta like bilan 5 ta obunachi kelsa, keyin olamiz. Bo'ldi. Oson-ku, 5 ta. Hamma qila oladi. To'g'rimi? Alo, eshitmayapman. Ha, qila olishadi. Ha, lekin qo'rqyapman. Qilolmasliklaridan. Yo'q, qilishadi, sen gapirmang. Men mol o'ldirib qochib. Mol o'ldiray. Nechta go'sht bor senda? Menda bitta. Bittasini sen oldingmi? Menda bittasi bor. Menda ikkita jun bor. Ikkita bitta esa? Mana bittasini o'zing sindirib olay. Qayda, qayda? Mana. Ha, rahmat. Bittagina kirka yasasa bo'ldi. Qolgani ketaveradi. Bo'ldi. Men shaxtadan shaxta yasab tur. Sen odam ana qo'y o'ldirib tur, qo'y, ana qo'ylar o'ldirib turaman. Verstaki pastga tashlab qo'yam? Yo'q, o'zimda bor, o'zimda bor. Unda nima yo'q? Men kirka yasadim. Senga kirka yasa deganim yo'q. Bolta yasa. Menga toshli bolta yasa ber, pastga. Toshli bolta? Hozir tush pastga. Tush. Qani verstak qo'y. Qo'y, qani. Qo'y, qo'y. Qo'ydim. Xo'sh, mana bitta toshli bolta, mana. Atayman. Unutib ketdim.